Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Soat sayin o'zgarayotgan futbol yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida siz bilan Sport News kanali. Videoga like bosib qo'ying. Biz boshladik. İbrahim Xalil Yoldoshevga Rossiya grand qiziqish bildirmoqda. Spartak Nijniy Novgorod chap qanot himoyachisi İbrahim Xalil Yoldoshevga qiziqish bildirmoqda. 21 yoshli yurtdoshimizga Moskvaliklarning qiziqishi bir necha oy oldin Spartak Nijniy Novgorod uchrashuvidan so'ng ortgan, deb yozadi jurnalist Nikolay Yegorichev. Joriy mavsum O'zbekiston milliy terma jamoasi futbolchisi Nijniy Novgorod safida barcha turnirlar doirasida 19 ta o'yin o'tkazib, bitta gol urdi va bitta golli uzatmani amalga oshirdi. Nijniy Novgorod oxirgi turda Rostovga safar qilib, 1-2 hisobda g'alabaga erishgan. Hamyurtimiz 62 daqiqada zaxiraga olingan edi. Eslatib o'tamiz. Hozirda Nijniy Novgorod 27 ochko bilan 11-chi o'rinni egallagan. Spartak klubi esa 9-chi o'rinda bormoqda. Uning hisobida 30 ochko bor. Hozircha bizda shular edi. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying. Bizdan uzoqlashmang. Bundan zo'rlari hali oldinda.